Ota-onalarimiz olamdan o'tgandan keyin ularni eng ko'p xursand qiladigan narsa, ularni eng ko'p ruhini shod qiladigan narsa nima bilasizmi? Bu aka-ukalar, opa-singillar bir-birini ko'rib turishligi, bir-birini ziyorat qilib turishligi ekan. Masalan, onangiz olamdan o'tgandan keyin opangizga yoki singlingizga ikkita issiq non olib borsangiz, begonalarga tuya so'yib ehson qilib bergan bilan teng turarkan savobi. Qarang, onadan keyin opaga yoki singilga olib borilgan ikkita issiq non tuya so'ygan bilan teng turarkan savobi. Chunki o'sha ikkita issiq non onangizga bergan bilan teng bo'lar ekansiz. O'sha ikkita issiq nonni onangizga xuddiki onangizga bergan bo'lar ekansiz. Chunki onadan keyin opa-singillarni ko'rib turish, ularni ziyorat qilib turish, bu onani ko'rish, onani ziyorat qilishga o'xshar ekan. Otadan keyin esa aka-ukalar shundoq. Bu videoni ko'chada begonalarga erib, begonalarga chachib, ularga yedirib, ichirib yurgan, ammo opa-singillaridan, aka-ukalaridan xabar olmasdan yurganlarga jo'natib qo'ying.